Kelin, kelin. Doktor, yaxshimisiz? Hozir mana. Yechin og'zimati. Ha, yechasan dedilar kirib. Oldin so'raydilar, qanday için doktorsiz deb. Qanaqa doktorsiz? Ko'z doktorman, o'tir bu yerda. Bu qaysi harf? Doktor, yura harf yo'q-ku. Bu yerda ko'zingni ochsang ko'rasan. Qaysi harf deyapman? Bo'ldi, mana. O'ynayver, asalmi o'ynayver. Qo'lingdagini ol, ikki ko'zingni och, qaysi harf deyapman? Doktor, harf yo'q-ku, devorni ko'rish topsiz-ku. Men seni прекрасно tushirdim, sen ko'r ekaningsan, ko'rsan. Shoshmang doktor, bir kartani oching qani. Mana bu K harfi. Qaysi harfni ko'ryapsan? G'e. Ibi sinay beraganing-ku uka. Yana bitta testchamiz bor. Davay. Shundan o'tsang bo'ldi. O'taman doktor. Yaqindan o'qish mashqi. O'qichi nima yoziladi? O, yaqindan deyapsiz-ku, yaqinroq keltiring. Ana. Ye o yo ke o ko yoko te ata he i tahi yoko tahi. Yoko taksi. Uka, sana назначениямni yozaman. Armiyaga ketamanmi doktor? 12:25 dan Yoko taksi chaqirdim. O'yinga ketasan. Oha. Yana bir imkoniyat. Ha, doktor. Uka, sana kinolik deb yozib beraman. Ko'z umuman ham kerak bo'lmaydi. Belki beri kel desang o'zi keladi, tur yo'q bo'l desang ketadi. Tamom, sog'lom ekanmanmi doktor? Tur yo'q bo'l. Mayli doktor, charchamang, sog' bo'ling. Men ketdim. Bu ko'ra